Man yop oynani, yop! Ko'ting terlayaptimi? Shamollagan holimda ham kelyapman mana sizlarga dars o'tgani. Shunday bilimsiz, ilmsiz qolib ketmasin deb. Yeb betingdan olgur. Ertalab kallang zaharlab azonda kelaman sovug'ida. Shaqillab. Na bir jimpirim bor, na bir qalin kiyimim bor. Na bir oylik bor. Yangi kiyim olay. Bugun erkin mavzu. Kim kitobdan nima topsa, o'shani yozversin. Tushundinglarmi? Bugun mani mazam yo'q. O, labi o'g'loy. Mumkinmi? Keling, keling. Osiyo Jahongirova yengilaridan bor, ko'rasizmi? Yo'q, yengilardan olib keldingizmi? Qani, beringchi. Mana. Vo. Bu тональный. Как раз тоналка m kerak edi menga. Bu bilan man pudra zo'r yotadi. Voy, pudram ham tugagandi, o'g'loy. Bilasiz o'zingiz. Xo'p, aytgancha mengacha yuzim qurib ketyapti, juda ham qarib ketyapti yuzim. O'shanga сыворотка ngiz bormi? Bor, mana. Voy, bu boshqacha ekan, a? Anu, o'tgan safardagi allergiya berib yubormaydimi yuzimga? Yo'q, bularni hammasi original. Voy, молодец. Keyinchi, aytgancha bugun стрелка m borda. O'shanga bitta yaxshi atiringizdan bo'lsa, zo'r bo'lardi. Bor bitta shunaqasidan. Qani? Va, anu bitta ko'rishganda oqizib qo'yadimi? Xuddi shunaqasi. Voy, gap yo'q, yoqishtirib qo'yadi. Ey! Mana bitta ikkita yosh katta o'qitish turibdi. Onang tengi sallani. Hurmati yo'qmi? Kasal odam ham energiyasini quritdilaring. O'g'loy. Menga hisoblab bering, bular hammasini скидка da qilib bering faqat. Xo'p, bularni hammasi 2 million 300 sizga. Qanaqa 2 million 300? Voy, sal kelishtiring, скидка qilib bering. Oddiy o'qituvchi bo'lsam 2 million 300 oylik olmayman-ku. Oyligingiz oshmadimi? Direktor bo'lmadingizmi haliyam? Qayerda? Ariza topshirib qo'yganman, xudo xohlasa bo'ladi. Bittasi va'da berib qo'ygan, xudo xohlasa. Endi mana o'shanga как раз стрелка ga ketyapman. И как раз qilyaptilar. Alo. Да, soat 2da 2da ko'rishamiz da. Hozir. Bolajonlar, bugungi darsimiz tugadi. Hammanglarga ruxsat. Xayr. Да. Aha, ko'rishamiz, ko'rishamiz.